Texnika sotib olyapsiz, lekin sovg'a yutib ololmayapsizmi? Unda ushbu videoni oxirigacha ko'ring. O'tgan yili arzonchida e'lon qilingan omadli xarid aksiyasi esingizdami? Demak, do'konda Sirius, Laretto, Valna, Midea, Haier hamda Citronic, Ferre, Biryusa brendlari mahsulotlari, undan tashqari sovutgichlar, kir yuvish mashinalari, oyoq massajyorlari, Mega, Emerald, Alonso, faqat original mahsulotlar, bozordan narxi ancha arzon. Aynan shu brendlarga tegishli bo'lgan maishiy texnikalardan birini sotib oladigan bo'lsangiz, 2000 ta sovg'adan birini yutib olishingiz mumkin. Demak, mijozlarimizni talab va istaklarini inobatga olgan holda ushbu aksiyamiz 2026-yil 31 yanvargacha uzaytirildi. Demak, aksiyamiz shartlari: Arzonchi do'koniga kelib, belgilangan brendlardan 1 million so'mlik xaridni amalga oshirsangiz, lototrondan bitta yutuqni qo'lga kiritishingiz mumkin. Agarda deylik, savdoyingiz 5 million so'mdan oshsa, siz ikkita sovg'ani qo'lga kiritishingiz mumkin. Aksiyamiz shartlari oddiy. Arzonchi akkauntiga obuna bo'lasiz, belgilangan brendlardagi 1 million so'mdan oshiq xaridni amalga oshirasiz va lototronni aylantirasiz va siz g'olibsiz.